Qo'lingni ber ey Oyisha, qalbimning g'ubori ketsin dedilar. Vo ajab. Bu gapni kim gapira oladi? Qalbi to'la mehrli odamning so'zi bu so'z. Seni ko'rsam ko'zim quvnaydi ey Fatima derdilar Hazrati Ali. Tushib ketmasam. Ayol zotiga azizlar nima kerak? Shirin gap kerak. Tillolarga burkab tashlang. Aytganini mahliyo qiling. Qo'pol dag'al gapirsangiz u tatimaydi. Otib tashlaydi hamma narsa. Ayol kishiga yaxshi gap kerak. Tinglay bilish kerak. Ishdan keldingiz, o'tirib choy ichib o'tiribsiz, qilgan ishlarni aytib beryapti. Ya to'g'ri qilibsan. O'zi shuni aytmoqchi bo'lib turuvdim. Men xursand bo'ldim shu ishingdan. Rahmat.